Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qo'y bozori kanalimiz ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva mana endi Arashan kashdan qo'chqor sog'liq ishqibozlari. Akalar, hafta kuniga chorshanba hammamizga xayrli bo'lsin deya biz videolarimizni Namangan viloyat, Namangan tumani o'sha arzonchilar va оптом chilar qishlog'iga yetib keldik, akalar. Xudo xohlasa, akalar, bugun kuniga chorshanba, 21 may 2025-yil hammamizga xayrli bo'lsin deya biz videolarimizni boshlab oldik. Xudo xohlasa, akalar, videolarimiz yoqsa, bittadan laykni tirs tirs bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Narxni sindirib beramiz, akalar. Bu yerda soni 10 bosh. Yeb ichishi, sog'lig'i, hamma yo'g'i zo'r, garantiya. Bir hafta garantiyali qo'ylar kelgan, akalar, mana. Разнос, hamma yo'g'i o'ta kelgan, sog'liqlar kelgan. O'sh soni 10 dona, 9 ta qo'chqor и 9 ta sog'liq, bitta qo'chqor, obunachilar. Xudo xohlasa, kommentga "Otangga rahmat" deb faqat oldig'ida shunda komment yozib turasizlar, akalar. Narx sinaveradi. Qo'ylar. Mana, obunachilar. Oldi razni toza Arashan qo'y boqaman deydigan obunachilarimizga, akalar, yeb ichishi, sog'lig'i 10 kunga garantiya, akalar. Доставка xizmati Toshkentgacha бесплатный, kelishilgan narxni ichida bo'ladi, akalar. O'zi quloq bo'shlari ham почти butun, ichida ikkita uchta qo'yimizda eni bor xolos. Bundaqa kashtandan ham bor. Ikki dona kashtan, sakkizta sariq Arashan sog'liq, akalar. Bitta mana shu sariq qo'chqorlari bor, mana. Mana shu bir dona qo'chqorimiz. Bir dona qo'chqor mana shunisi. Qolgan to'qqiztasi urg'ochi, akalar. Yeb ichish, sog'lig'i zo'r, akalar, 10 kunga garantiyasini beramiz. Narxiga keladigan bo'lsa, akalar, 2 300 ming so'mdan общий summaga xayrini qilib, uyushtirib, kelishtirib beramiz, aka. Доставка si Toshkentgacha bo'ladi, kelishilgan narxda, undan u yog'iga kelishilgan narxda 50 ming so'mdan qo'shiladi, akalar, yetib boradi. Доставка si O'zbekiston bo'ylab mavjud, akalar. Bemalol telefon qilib shoshilaverasizlar, akalar. Bu birinchi partiyamiz, akalar. Xudo xohlasa, yana ona bola qisir sog'liq hammasidan chiqarib beramiz, mana, obunachilar. O'ta kelgan sog'liqlar. Mana, hurmatli obunachilar, ikki dona ona bolani o'ta gigant variantida. Mana buni qarang. Qorasi urg'ochi, sarig'i qo'chqorcha, mana. Yeb ichishi, qo'ylarni badani ham o'ziga yarasha semizligi bor, obunachilar. Buni bolasi mana shu qorasi, buni bolasi sariq. Ko'k baldaqligi bori bolasini sariq. U sarig'i qo'chqorcha, qorasi sog'liqcha, u yog'idagini bolasi. Obunachilar, mana. Mana, obunachilar, o'ta charsh qo'ylarimiz. Buni tishi, obunachilar, 8 ta bag'idag'inchi, buni tishi 6 taga o'tkazyapti endi. Narxiga keladigan bo'lsak, obunachilar, bo'ladiganini aytib qo'ya qilamiz. Xudo xohlasa, akalar, o'ta gigant sog'liqlar, qarang. O'ta chars. Narxiga keladigan bo'lsak, obunachilar, 6,5 million so'mdan общий summaga xayrini qilib, доставка sini O'zbekiston bo'ylab uyushtirib beramiz, obunachilar, mana. Bolalarini qarang. Bolalari o'sha bir oylik плюс минус ga olishaveradi, obunachilar, mana. O'ta kelgan sog'liqlar kelgan. Akalar, bundan keyingi qisir variantlaridan, yemboblaridan shoshilamiz. Obunachilar, va'daga vafo, xotinga jafo deydiganda, 3-partiyamizga qisir qo'ylarimizni ham olib chiqib oldik. Soni 15 dona, yeb ichishi, hamma yo'g'i zo'r. Yosh oyliklari 8 tadan 6 ta, 8 ta 6 ta ichida bitta yoki ikkita maydalagani bor, obunachilar, mana. Yolg'on gapirish keragi yo'q. Narxi, hammasinin narxi bitta. 2,5 million so'mdan, xohlasalaring qo'ra kelib ketasizlar, xohlasalaring доставка sini uyushtirib beramiz. Доставка si O'zbekiston bo'ylab mavjud. Bemalol telefon qilib shoshilaverasizlar, obunachilar, mana. Soni 15 dona, o'ta sog'lom variantida, obunachilar. Shoshilamiz. Narxi 2,5 million so'mdan, obunachilar, bitta olsalaring ham, hammasini olsalaring ham. Badani ham ja quruq qolgan qo'ylar emas, mana. Shoshilamiz, obunachilar, soni cheklangan, soni 15 dona. Bu, obunachilar, oxirgi partiyamiz edi. Videolarimizda xato kamchilik bo'lsa, kommentariyaga yozib ketasizlar. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlaydigan akalarimiz bittadan like tirs tirs bosib ketasizlar. Obunachilar, kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lmagan akalarimiz obuna bo'lib qo'ysalaring yaxshi bo'ladi. Bundaqa arzon qo'y bizga har kuni keladi deyarli, har kuni qisir qo'y, bu yog'ida qo'zi, qo'chqor hammasidan bor mana obunachilar. Bemalol telefon qilgan odamni ishi bitaveradi obunachilar mana. O'ta yirik go'zal variantidan deydi mana. Quruq qolgan emas. Badani ham og'riq suruq qo'ylar emas mana. Qarang. Qopdagi kepakni ochayman deyapti obunachilar mana. Soni 15 dona, shoshilib qolaveramiz obunachilar mana. Ketdi bir joyga доставка si O'zbekiston bo'ylab 2,5 million so'mdan bitta olsalaring ham, hamma olsalaring ham ketdi mana. Oxirgi partiyamiz, videolarimiz yoqsa bittadan like bosib ketasizlar obunachilar mana. Ha, ketdik. Yangi videoda ko'rishguncha hammamizga obunachilar, hammamizni qo'ramizda mana shunday ikkita uchtalab qo'ramizda maynaq qo'ylar to'la bo'lsin deya biz videolarimizni tugatib oldik. Obunachilar, bu oxirgi partiyamizni bittadan like bosib obuna tugmachasini bosib qo'yasizlar obunachilar. Ketdik. Tursun Po'lat bizga ona bolani o'ta gigantlardan chiqaring, zot olib yuradigan variantidan bo'lsin deydigan obunachilarimizga. Akalar, soni 2 dona ona bola. Sariq, buni bolasi sariq qo'chqorcha, uni bolasi qora sovliqcha. Obunachilar, shoshilamiz. Buni tishi 6 taga o'tkazyapti, buni tishi 8 taga o'tib qoldi. Obunachilar mana yirik sovliqlar. Onalari ham o'ta gigant variantida. Narxiga keladigan bo'lsak 6,5 million so'mdan o'sha so'mmaga hayrana qilib beramiz. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqsalaring bo'laveradi. Obunachilar, shoshilamiz mana. O'ta gigantlari. Go'zal variantdan, bolalari ham o'ta chiroyli, zo'r boqqan.